Ichkarida sharoit bor, lekin ana O'ralboy o'ziga удобный variant ko'rib olib, mana ikkalovi Jo'rabek bilan birgalikda. Demak, bularga shu qulay bu. Shu holat qulay bularga, shunaqa ishlash. Mayli, o'ziga qo'yib beramiz. MT60 kompyuter remont qiladi bular. Так, Abduhalil bilan Ulug'bek Drusin заслонка bilan shug'ullanadi, и uni adaptatsiyasi Gentrada. Bizani Olloyor degan shogird qani? Olloyor qani, Olloyor? Xonada yo'q. Olloyor! Olloyor o'tirib olib tis bilan shug'ullanyotgandi. Hozir kelib qoladi bu ham. Ha, mana shu yerga kirib kompyuterda ishlab o'tiruvdi Olloyor. Elektrosxemalar bilan. Davom etamiz. Bizga vodiydan mehmonlar keldi, ularning mashinasini ko'rib beramiz.